inson qalbiga faqat yaxshi so'z va mehr bilan yo'l topish mumkin ayniqsa murg'ak qalb egasi buni hammadan ham ko'proq his qiladi desak yanglishmaymiz bugun taqdir taqozosi bilan mehribonlik uyida tarbiya topayotgan yoshlarni o'z oila a'zosi sifatida farzandim deb xonadoniga qabul qilayotgan oilalar ko'payib bormoqda jizzaxda ana shunday oilaviy bolalar uylari soni yana ikkitaga ko'paydi saxovatpesha bu ikki xonadon egalari jami o'n bir nafar mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarini o'z bag'riga oldi inson mehrni yaqinlari oilasi bag'rida his etadi ta'lim tarbiya ham oilada shakllanadi demak inson kamolatida oila muhiti birlamchi ahamiyatga ega e'tiborlisi jizzax shahridagi 29 sonli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari saxovatpesha xonadon egalari tashabbusi bilan o'sha oilalarga farzandlikka olinmoqda ana shunday oilalardan biriga ushbu maskanning yana 5 nafar o'g'il qizi katta hayajon va tantana bilan kuzatib qo'yildi mana shu bolajonlarimiz xuddi o'z bolamizdek bo'lib qolgan bolajonlarimizga bu yerda hamma sharoit shart sharoitlar bor lekin baribir oiladagi oila muhitdagi mehr kamlik qilardi bolajonlarimizni shu bolajonlarimiz kelajakda komil inson bo'lishlariga ishonamiz biz sharof rashidov tumanidagi toshkentlik mahallasida yashovchi alimjonovlar oilasi namunali xonadonlardan biri bugun ushbu katta oilaning boshi hosiyat aya alimjonova besh nafar qora ko'zni o'z farzandlari qatoriga qo'shdi baxtli kelajak oilaviy bolalar uyida yoshlar tantanali kutib olindi shu kuni xonadonga yaqinlar qarindoshlar mahalla faollari jam bo'lishdi bolalar shu uyda ulg'ayishsin katta bo'lib baxtini topib yaxshi inson bo'lishsin deb duolar qilishdi ha bu bolalar endi shu xonadon a'zosi oilaning bir bo'lagiga aylanishdi ularga zarur sharoitlar hozirlangan qizlar uchun alohida o'g'il bolalar uchun alohida xonalar ajratilgan nevaralarim xudo 10 ta edi 15 ta bo'ldi soni Juda ham xursandman Aytadi-ku, eng qimmat <iento> narsa ham bu mehr eng arzon narsa ham mehr <Vietnamese> vatanimizga kerakli farzand qilib yetishtirishni istaymiz biz shu oilaga kelganimizdan judayam xursandmiz bu oilada xudo xohlasa yaxshi farzandlar bo'lamiz yaxshi o'qiymiz yaxshi qiz bo'lamiz ukalarimga singillarimga qarayman man, man katta bo'lsam shifokor bo'lmoqchiman e'tiborlisi shu kuni mehribonlik uyining yana 6 nafar tarbiyalanuvchisini saxovat pesha, yana bir xonadon sohiblari o'z bag'rini ochib kutib olishdi tadbirkor sharofat noriyeva bugun farzandlari soni yana 6 nafarga ko'payganidan xursand ularga bor onalik mehrimni berib katta qilaman deb niyat qildi oilaning yangi a'zolariga yaxshi inson bo'lishlarini tilab sovg'alar ulashildi hozir shunday chiroyli zamonda yashayapmizki mana shu farzandlarni olib o'zimni farzandlarim safiga qo'shib mana shu bag'rim to'lishni xohlardim mana bugun niyatlarimga yetdim xudo xohlasa bu farzandlarimni yaxshi o'qishlarga qo'yib ularni bilimli qilib o'qitishda bag'rlarim to'ladi degan niyatdaman men bu uyga kelganimdan xursandman chunki bu uyda men o'z onamni opamni yaqinlarimni topdim deb o'ylayman bu uyga kelib men hayotim yangidan boshlamoqchiman hozirda man, man umid maktab internatida o'qiyman bu o'qishimni uh, yanada rivojlantirib o'zimni kelajakdagi orzularimga yetmoqchiman bolalar bu xonadonga tezda moslashib ketishdi buni ularning kattalarga uy yumushlarida yordam berishga harakat qilishlari oilaviy tadbirkorlikni o'rganishga bo'lgan qiziqishlaridan anglash mumkin albatta mehribonlik uyidagi sharoitlar ham yaxshi edi ammo bola oilada tarbiya topishi milliy qadriyatlarni anglab mehrni his etishi bilan ahamiyatlidir